bir qo'liga bunday kichkinagina shu haligi galovut qog'ozchasini olib olib gapiryapti. Navara shogirdimiz. Sen ketganing 12 yil bo'lgan bo'lsa, qattan bilasanmi? Nima qilasan bu haligi muxlislarni quloqiga qo'pol qo'yayotganda lamonni osib. Bir ikkita shu haligi qo'shma shtatlarga borib kelgan shaytanatda ham rol o'ynagan bolalarning gapini eshitdim. U gaplar hammasi noto'g'ri gaplar. Men buni ham aytib qo'yishim kerak. Haligi qayerda nima bo'layotganini bilmasdan turib bir PR uchun ham gapirilgan gaplar, bir o'zini ko'rsatish uchun bir qo'liga bunday kichkinagina shu haligi Gollivud qog'ozchasini olib olib gapiryapti bitta. Navara shogirdimiz. Shuning uchun bu narsalarga e'tibor bersinlar. Shaytonat palon seriya bo'ldi, 24 seriya, sen qayerdan bilasan, bilmaysan. Sen ketganing 12 yil bo'lgan bo'lsa, qattan bilasan buni. Xuddi mandan ham yaxshi biladigandek gapirib turibdi yigitlar. Shuning uchun bu narsalarga ishonmanglar, yana bir seriya bor. Alisher Navoiy kinosaroyida o'sha 21 seriyasini endi premyera qilsak bo'ladi. Endi muxlislarimiz bilib qo'yishligi kerak. Keyin bizdan u yigitni gapiga qarab qolgan seriyalari qani? Xuddi u yigit hali nima deydi? Prodyuser, ssenarist rol o'ynagan. Rol o'ynagan, ko'pchilik rol o'ynaganotdi. Va ketgan Amerikaga o'sha yerdan turib gapiradi. Endi bunaqa narsalar menga yoqmaydi. Chunki bu meni farzandimda, meni mehnatim, men o'zim bilaman. U yerdan turib yana to'r seriyasi bor, yana palon seriyasi bor, pistoni bor, qo'yilmayotganligi sababi bu. Bu qayerdan bilasan san? Nima qilasan bu haligi muxlislarni quloqiga qo'pol qo'yayotganda lamonni osib? Yo'q, oxirigacha hech narsani bilmaysan san. Shuning uchun o'zing professional emassan bu sohada. Shuning uchun bu narsalarga juda ehtiyot bo'lish kerak. Men eshitib juda bir sal asablarim ham taranglashdi. Shuning uchun mana shu masalada savol berganingiz uchun oydinlik kirityapman. Yaxshi bo'ldi juda ham. Oydinlik kirityapman, shuning uchun unaqa maqtanchoqlik kerak emas bu yerda. O'ziga soxta obro' orttirishni juda ham yomon ko'raman va bunaqa bu film orqali o'ziga soxta obro' orttirganlarni ham yoqtirmayman.